assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari bugun sizlar bilan palped va kub haqidagi tushunchalar va ularga oid masalalar yechishni o'rganamiz hozir o'rganadigan paliped shaklimiz aslida prizmaning bir turi hisoblanadi prizma deganda demak yon tomonlari to'rtburchaklardan pastki qismlari qandaydir ko'pburchakdan tashkil topishi kerak bu yerda to'g'ri burchakli palpet haqida gaplashamiz to'g'ri burchakli palpetning barcha yon barcha yoqlari to'g'ri to'g'ri burchaklardan tashkil topadi hayotda juda ko'p bunaqa shakllarni uchratishimiz mumkin misol uchun gugurt qutsi o'zimiz juda ko'p ishlatamiz hamma oilada bor bo'lgan narsa gugurt palpet qutsi yoki qurilishdagi g'isht yoki xonalarimizni shakli mana shu men dars o'tib turgan xonamni shakli ham paliped shaklida yoki qandaydir qutilar yoki bo'lmasa konteynerlar va hokazo va hokazo juda ko'p narsalar mana shu palpiped shaklida hisoblanadi palpipedning nimalari bor desa uchlari bor uchlari deb mana bu harflar bilan belgilangan nuqtalarga palipedning uchlari deyiladi palpedda sakkizta uch bo'ladi mana a b s d aytaylik y f g h va hokazo paletnin sakkizta uchi bor uchlari deganda mana shu burchak tomondagi tashqi sohasidagi nuqta aytiladi ya'ni bu yerda uchta qirra tutashgan joy endi qirralari deb nimaga aytiladi desa qirralari deb to'g'ri to'rtburchakning tomonlari mana tepadagi to'g'ri to'rtburchakni tomonlari a b b s s d d a to'g'ri to'rtburchakning tomonlari kirralar deyiladi palpetdagi kirralar soni tepada to'rtta va mana bu balandlik hisobidan to'rtta sakkizta bo'ldi va pastda to'rtta jami o'n ikkita qirra bor yoqlari nima desa palpetning yoqlari oltita bo'ladi bu to'rt burchaklarning nechtaligi ya'ni nechta burchakdan tashkil topganligi oltita burchakdan tashkil topgan haqiqatda bizni xonamizga e'tibor beradigan bo'lsak xonamizda to'rtta de devor bor devorlar to'rtta va tepa past pol bilan shift jami oltita e, to'rtburchak ko'rinishdagi narsa bor shuning uchun yoqlari deganda de, oltita bo'ladi endi yoqlar yoki qirralar uchlarini sanash noan'anaviy masalalarda ozginagina farq qilishi şey mumkin misol uchun noan'anaviy masalalarda aytiladiki paraei bitta uchini qirqib tashlaydik nechta uchi qoldi degan savol berishi e, mumkin agar parpedi bitta uchi qirqib olinsa e'tibor beraylik palipetning bitta uchi qirqib olinsa uchlar soni kamaymaydi balki ko'payib qoladi agar palipetning bitta uchi qirqib olinsa uchlar soni 10 ta bo'lib qoladi nimaga desa ta uchi turibdi undan tashqari 8, 9, 10. mana bu nuqtalar ham uchlar hisobida yuradi yoki palpetning qirralari nechta bo'lib qoladi desa qirralari mana bu o'n ikkita qirra o'zgarmadi faqat mana bu yerda uchta qirra ozgina ozginadan kichaydi lekin mana bu bir ikki uchta qirra qo'shilib qoldi o'n beshta qirra bo'lib qoldi misol uchun yangi shaklda yoki bo'lmasa yoqlari nima bo'ldi desa oltita yoq joyida turibdi bitta yoq qo'shilib qoldi keyin yana e'tibor beriladigani yoqlaridagi mana bu uchta to'rtburchak yoq beshburchakka aylanib qoldi lekin joyida turibdi demak soni nuqtai nazaridan yettita yani, yoq bo'lib qolyapti nima uchun chunki yana bitta şey qo'shimcha yoq uchburchak qo'shilib qoldi endi parle uchlari bo'yicha kam misollar beriladi asosan qirralari yoqlari va hajmini topishni bilishimiz kerak hop shuningdek yana keyingi mavzuyimizda kub ham aytiladi kub nima desa kub oson sababi parlipipedning shunday shakliki hamma qirralari teng bo'lgan to'g'ri burchakli pa kub deyiladi hamma qirralari teng bo'lishi kerak boshqacharoq qilib aytganda pallipipedning hamma yoqlari to'g'ri to'rtburchaklardan tashkil topsa kubning hamma yoqlari kvadratlardan tashkil topadi oltita kvadrat yordamida biz bitta kub yasashimiz mumkin ekan endi pa bo'yicha misollarga kelamiz birinchi misollar keling mana bu doimgidek paripiped bo'lsin hop aytishi mumkin kirralari uzunliklari yig'indisini toping degan savol berishi mumkin paped kirralari uzunliklari yig'indisi deb mana bunday savol so'raladi mana bu qirralari deydi a b s deydi bu odatda bo'yi eni va balandligi deyiladi bo'yi eni balandligi Bo'lsa-da, hamma qirrasini qo'shsa nechi bo'ladi e'tibor beriladigan bo'lsa 4 tadan qirra paraliea bir xil bo'ladi 4 tadan qirra bir xil bo'ladi kamida 4 tadan. nimaga desa chunki kirralar soni 3 xildan ortiq bo'lmaydi 3 xil bo'ladi xolos a b C, undan ortiq 4-chi xil kirra bo'lmaydi nimaga desa chunki kamida to'rttasi mana bir xil bo'ladi mana u a bo'lsa mana bular ham a bo'ladi a bor va shuningdek b ham to'rtta bo'ladi kamida bir b b b hop to'rtta b mana bu balandlik s ham hammasi teng bo'ladi xonamizga e'tibor bersak xonaning balandliklari bir xil bo'lmasa binoning balandliklari bir xil bo'lmasa bino qiyshiq bo'lib qolardi demak mana bu palpetda ham hamma bir xil shuning uchun barcha qirralari e, uzunliklari yig'indisini topish uchun mana bu formuladan foydalansak bo'ladi bo'yi eni balandligini qo'shib 4 ga ko'paytirib yuboramiz endi savol tug'ilishi mumkin kamida 3 xil dedingiz demak bundan ko'proq ham bir xil bo'lishi mumkin ekan desa ha mumkin tasavvur qilaylik mana bu bo'yima eni teng bo'lsa misol uchun bo'yima eni a bo'lsa unda parallelepipedning kirralari ikki xil bo'ladi xolos bittasi a bo'ladi i mana bu s bo'ladi mana shunday o'zgarish holatlari ham mavjud demak odatiy holatga ko'ra paripeding qirralari ko'pi bilan uch xil bo'ladi deyiladi qirralari yig'indisini topishda işte, mana shu formuladan foydalanamiz tasavvur qilaylik paripedning qirralari besh uch to'rt deyilsa uzunliklar yig'indisini top toping desa osongina l teng to'rt ko'paygan besh pilus uch pilyus to'rt qilib topib qo'yamiz demak o'n ikkini to'rtga ko'paytirsak qirq sakkiz demak uzunliklari qirralari uzunliklari yig'indisi qirq sakkiz degan form endi ikkinchi formula bu qanday masalalarda beriladi desa qirrasi besh uch to'rt bo'lgan pa sim yordamida yasaldi qanday uzunliklar uzunlikdagi sim ishlatilgan desa mana qirq sakkiz agar santimetr bo'lsa santimetr metr bo'lsa metr uzunlik birligidagi sim ishlatilgan yani, deb aytamiz endi tasavvur qilaylik bizdan yuzi so'ralsin sirti yuzi sirti yuzi qachon so'raladi mana shu parlipipedni aytaylik qirralari 3 4 to'rt bo'lsinda shuni yuza qismini biz qandaydir qog'oz bilan o'rab chiqmoqchimiz bizga qancha qog'oz kerak yuzalar metr kvadrat yoki santimetr yoki millimetr kvadratda o'lchanadi qancha qog'oz kerak sirti yuzini topishni işte, formulasi quyidagicha e'tibor bersak xonamizga e'tibor bersak pol bilan pastki qism bilan tepa qismi bir xil bo'ladi bu devor bilan nargi devorimiz bir xil bo'ladi xuddi shunday yon bilan yon bir xil bo'ladi palipet ham shunday bo'ladi e'tibor beramiz pastdagi to'rtburchakni yuzi AB bo'lsa tepadagi to'rtburchakni yuzi ham ab bo'ladi yoki yon tomondagi e, to'r burchagimizda yuzi b bo'lsa, bu yoqdagi ham b bo'ladi xuddi shunday oldi tomonimiz mana bu a edi bu s edi oldi tomonimiz a s bo'lsa orqa ham a s bo'ladi e'tibor berilsa yuzalarni topishda işte, a b dan ikkita tepa pastda mana bu yon boshdagi s dan ikkita bu ham bu yonda bu yonda oldi va orqadagi a dan ikkita bo'ladi shuning uchun a b a bu yerda a b deganda a ko'paygan b nazarda tutiladi a b plus b s plyus a s ni hammasini qo'shib ikkiga ko'paytir yuza kelib e chiqar ekan tasavvur qilaylik mana shu paried bo'yi besh eni uch balandligi to'rt bo'lgan parliei qog'oz bilan o'rab chiqmoqchimiz bizga qancha qog'oz kerak qancha yuzali qog'oz kerak desa mana yani osongina formulaga solib ishlab qo'ysak bo'ladi demak birinchi 5 kara uch pilus keyin 3 karo to'rt pilus keyin 5 karo to'rt mana bularni hisoblaymiz 15, 12, 20. ikki yigirma natija yigirma 47, qirq yetti qirq yettini yetti, ikkiga ko'paytirib qo'ysak to'qson to'rt santimetr santimetr, santimetr bo'lsa santimetr kvadrat mana bu santimetr ho'p yuzalar kvadratda o'lchanadi santimetr kvadrat millimetr kvadrat shunisiga ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi mana mana shunday aytiladi endi bizga ba'zi holatlarda noan'anaviy e, misollar ham berishi mumkin aytishi mumkinki akvarium yasamoqchimiz tepasi ochiq akvuariumni tepasi ochiq bo'lsa mana bu a b ni tepa qismi bo'lmaydi mana shunday masalalarda ozgina o'zgarish bo'ladi formulada a bdan bitta bo'ladi qolganlaridan ikkitadan bo'laveradi mana ho'p savol berishi mumkin biz bo'yi besh eni uch tepasi to'rt detsimetr bo'lgan akvarium yasamoqchimiz bizga qancha shisha kerak qancha yuzali shisha kerak desa tepasi ochiq Şunge, bunda mana buni ishlatish kerak qaysi biri bitta shunga ahamiyat berish kerak bo'ladi agar bunday bo'ladigan bo'lsa 3 ko'paygan 5 dan bitta bo'ladi qolganlardan ikkita bo'ladi b s demak 3 kara to'rt hop a s e, a ss demak 5 kara 5 besh karra to'rtdan ham ikkita bo'ladi keling mana bu yerga ikkini ham yozib qo'yaman mana buni hisoblashimiz kerak mana bundan o'zi o'zidan ozgina ozroq bo'ladi chunki tepasi yo'q hisoblasak o'n besh mana bu yerda yigirma to'rt mana bu yerda qirq hisoblaydigan bo'lsak oltmish to'rtga o'n besh demak yetmish to'qqiz yetmish to'qqiz santimetr kvadrat kerak ekan nima uchun chunki tepadagi o'n beshimiz yo'q noananiy masalalarga e'tiborli bo'lishimiz kerak misol uchun noananiy masalalarda e, aytiladiki mana bunday de... palped deydida sovg'a qutisi bo'lsinda sovg'a kutisini quyidagi shaklda o'raymiz deydi de. mana bunday de bog'landi mana shunday bog'landi mana shu bog'lam uchun kamida qancha mato ketgan mana bunday rulon it qancha ketgan desa e'tibor beringlar agar mana bu a bu b bu, bu, bu s bo'lsa mana bu de a dan ikkita ketgan to'rtta emas uzunliklari yig'indisi chunki pastda bor mana yani bu yerda bor adan i pastki qismda bor ikki a hop mana bu bdan ham ikkita ketgan bu yerda bu yerda ikki b lekin mana bu sdan balandlikdan to'rtta tomonda bor bu yer bu yer buni bu tomoni и mana bu tomon to'rt s mana shu shakldagi masalalarda ham demak bilib olamizki mana bular ikki to'rt marta takrorlanmayapti alar ikki marta takrorlanyapti b ham ikki marta takrorlanyapti mana shunday holatlarni ham ko'zdan qochirmasligimiz kerak va oxirgisi eng oson e, formulasi bo'lgan narsa bu hajmi hisoblanadi parliped hajmi deb nimaga aytiladi parliped hajmi deb bo'yi eni balandligining ko'paymasiga aytiladi parlipipedning bo'yi eni va balandligini ko'paymasi uning hajmi hisoblanadi va harf bilan belgilanadi misol uchun mana shu misolda berilgan besh uch to'rtdagi hajmini topadigan bo'lsak besh ko'paygan to'rt ko'paygan uch yoki uch ko'paygan to'rt desa ham bo'laveradi hajmi oltimish chiqar ekan oltimish agar santimetr bo'lsa santimetr kub hajm birligi santimetr kubda o'lchanadi ditsimetr bo'lsa ditsimetr kub hajmda bir, bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerakki bir detsimetr kub bir litr akvariumga qancha suv sig'adi yoki mana bunday e, idishga qancha hajm degan savol e, so'raladi tasavvur qilaylik mana shular e, ditsimetrda de bo'lsin detsimetrda de bo'lsa oltimish litr suv sig'adi mana shu idishga chunki oltimish detsimetr kub bo'ladi hozir biz santimetr yozdik ditsimetrda bo'la agar metrda bo'lganda edi oltmish metr kub bu oltimish metr kub bir metr kub yana yani bir narsani bilishimiz kerak bir metr kub ming ditsimetr kub yoki ming litr unda 60 metr kub oltmish ming litr bo'ladi e, olimpiada savollarida bolalardan so'raymiz e, tomoni 2 bo'lgan kubga e, tomoni 2 metr bo'lgan kub shaklidagi idishga qancha suv sig'adi desak 8 litr 80 litr deydi yo'q sakkiz ming litr suv sig'adi mana shunday formulalarda e, o'lchov birliklarini ham yaxshi bilishimiz kerak demak palipet bo'yicha biz hozir o'rgangan 3 ta asosiy formula uzunliklari yig'indisi yuzasi va hajmi bo'ldi mana shu formulalarning barchasi kub uchun ham o'rinli Kubda faqat yana ham osonlashadi chunki kubning bo'yi eni va balandligi barchasi bo'yi eni va balandligi barchasi bir xil bo'lib a bo'ladi ya'ni a bo'ladigan bo'lsa unda o'n ikkita qirra bir xil bo'lgani uchun qirralari uzunliklari yig'indisini o'n ikki a deymiz qirralari uzunliklari yig'indisi o'n ikki a formula bu yerda o'n ikki ko'paygan a yuzasi nima desa yuzasi kvadratlardan tashkil topadi olti a kvadrat bo'ladi ya'ni oltita bir xil kvadrat bu yerda a kvadrat degani bilib olamizki a ko'paygan a degani ho'p hajmi nimaga teng desa hajmi a kub deyiladi a kubni demak bilamiz kub deganda o'zini biror bir miqdorni o'zini o'ziga uch marta ko'paytirish ya'ni a ko'paygan a ko'paygan a agar palpetning yuzi va e, hajmi teng bo'lsa uning tomoni oltiga teng bo'ladi ya'ni kubni demoqchimiz ho'p mana shu formulalarni ishlatishni bilishimiz kerak buni demak formulalarni hamma o'zini daftarlariga yozib keyinchalik misollar kelganda foydalanib borilsa bu juda yam foydali bo'ladi ho'p endi ava kub bo'yicha prezident maktabi testlarida yoki kambridge es testlarida qanday savollar tushadi deyilsa asosiy savollar mana shu formulalardan kelib chiqadi demak mana shu formulalarni bilgan bola misollarni ishlay oladi undan tashqari ozgina o'zimizdan fikrlash va o'ylash talab qiluvchi misollar ham beriladi bunga misol keltiramiz tasavvur qilaylik bizga bir varaq e, mana bunday tunukani beradida yoki kvadratni beradida mana shu kvadratning e, tomoni 2 metr misol uchun keling 20 detsimetr deylik 20 dettsimetr mana shundan deydi uch detsimetrdan kesib olindi har biridan uch detsimetrdan burchaklardan kesib olindi ya'ni yana kvadratlar kesib olinyapti va qolgan qismlardan qolgan qismlarga e'tibor bersanglar e, mana bunday buklansa qandaydir yani karobka hosil bo'ladi mana shunday buklansa karobka hosil bo'ladi shu karobkaning hajmi qanday degan savol berilishi mumkin shu karobkaning hajmi qanday Buni yani bu savol beriladigan bo'lsa e'tibor beramiz hop mana bularni mana bunday qilsak bu pallipedning asosi bo'ladi mana bularni birlashtirsak mana bu balandligi bo'ladi sni o'rnida turadi ham deyish mumkin s mana bu a bu b deyiladi birinchi navbatda a blarni topib olishimiz kerak bu yerda a b ham teng bo'ladi e'tibor bering bu buyoqdan uch yoqdan uch ketyapti demak yigirmadan o'n to'rt qolyapti shunisiga e'tibor beramiz o'n to'rt ditsimetr bu yoqdan ham o'n to'rt vitsimetr qolyapti va uning balandligi s mana bu bilan teng üç bo'ladi uch bo'lgani uchun ya'ni uch ditsimetr ana bizda quyidagi paraliped hosil bo'lyapti ho'p bo'yi o'n to'rt eni o'n to'rt balandligi uch Buna hacmini topşu için, bana bir yerde formülü örgendik, üçeli ölçü alınan bir bir, bir, bir köpeği tıramız. Hacim de 14 köpeğe, 10 köpeğe, 3. 14, 14, 10 tur gibi 196, bunu 3 köpeği tıradayan bu sayı 18, 1 dilde 27, 28, 2 dilde 5. 588. 588. Demek, ee... agar disimetr bo'lsa ditsimetr kub agar bizga savol berganda edi mana shu 2 metrlikdan shuna karobka yasalsa, qancha suv sug'adi deilsa, 588 litr suv sug'adi deb javob berishimiz mumkin yoki bo'lmasa pallit nechta yoki bir biriga parallel bo'ladi desa pa ikkitadan yoki bir biriga parallel bo'ladi va teng bo'ladi mana shunaqa savollarni bilishimiz kerak bo'ladi yoki <laughs> bo'lmasa palpetni kamida nechta yoqi teng bo'ladi bir biriga desa palipetni ikkita yoqi teng bo'ladi ba'zi holatlarda hamma yoqi ham teng bo'lib qolishi mumkin mana kvadrat ham kub ham aslida palpetning bir ko'rinishi hamma yoqi oltita yoqi ham teng ho'p mana shunday savollarga javob berishni bilishimiz kerak bugungi e, darsimiz qisqacha shu albatta darsdan keyin testga e, mavzuni mustahkamlashga doir testlar beriladi bularni ishlab biliminglarni boyitib borishinglar mumkin hammanglarga muvaffaqiyat rahmat